Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi dasturlarimizda anor po'stining foydali xususiyatlarini taqdim etgan edik. Ushbu video lavhamizni ham anor po'stiga bag'ishlaymiz. Anor donalari orasidagi yupqa pardasi qadimdan churrani va turli saratonni o'smalarini davolashda qo'llanilgan. Anor posti bo'lakchalarini suvda qaynatib, og'iz chayilsa, milklar qonashini davolaydi. Ularni mustahkamlashda foyda beradi. Bakteriyali ichak kasalliklarida anorning yupqa qavati qaynatmasi bilan xuna qilinsa, yo'g'on ichakdan shilimshiq kelishini davolaydi. Qadimiy manbalarda anor postning salbiy ta'siri haqida yozilmagan. Po'stloq tarkibini klinik o'rganish natijalari uning umumiy holatini yaxshilashdi. Og'riq sindromini yo'qotishda, ishtahani ochishda, ichni qotirishda samarali davo bo'lishini tasdiqladi. Uning tindirmasdan har kuni 75 gramdan ichish me'da ichak tizimi a'zolari kasalliklarini davolashga yordam beradi. Bunda 1 yilgacha 300 mg'dan kuniga 3 mahal ichish kerak. Po'stloqning preparatlari, ya'ni qaynatmasi ko'p hayz kelganda, qon tupurishda, og'iz bo'shlig'i kasalliklarida foydalidir. Bu qaynatmani tayyorlash uchun 1 litr suvga 1 osh qoshiq quritilgan anor po'stidan solib qaynatiladi. So'ng olovdan olib termosga qo'yiladi va 2 soat tindiriladi. Ovqatdan oldin 50-100 ml'dan ichiladi. Bu vosita teridagi kuygan va boshqa jarohatlarni ham bitkazadi. Anor postining spirtdagi tindirmasi ham bir qator kasalliklarda ishlatiladi. Bu vositani tayyorlash uchun bir dona anorning posti maydalanib, 100 ml 40% lik spirtda tindirib qo'yiladi. Bir hafta turgach bir-bir nisbatda glisterin qo'shiladi. Hosil bo'lgan surtma jarohatga surtilsa tez tuzatadi. Teri kuyganda uni avval 5-1 nisbatda suv qo'shilgan anor sharbati bilan chayilib, suv qo'shilgan ustiga kukun holidagi anor posti sepiladi. Anor postidan malham tayyorlab, gripp, shamollash hamda tumovni davolash mumkin. Buning uchun anor, emana, majnuntol po'stlog'i kukuni damlamasi bilan kuniga 5-6 marta og'iz g'arg'ara qilinadi. Bu mikrob va viruslarga qarshi suyuqlikni tayyorlash uchun yig'madan 1 osh qoshig'i 1 stakan qaynoq suvda damlanadi. 4 soat tindirib qo'yiladi. Keyin stakanning 3dan 1 miqdorida kuniga 3-4 marta ichiladi. Davolash muddati 7-10 kun. Anor posti bilan davolash hech qanday nojiya ta'sir ko'rsatmaydi, ammo anor postidan tayyorlangan tabiiy vositani antigistamin preparatlar bilan bir qatorda qabul qilish va ko'rsatilgan dozasidan ko'p ichish mumkin emas. Diqqat! Anor posti malhamlarini qabziyatga moyil bo'lganlar, bavozir hamda buyrak kasalliklari bilan og'rigan bemorlarga qo'llash mumkin emas. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.